2022 yil 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-son qarori qabul qilindi. Hamda 2022 yil 31-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-12 iyul kunidagi 2022-2026 yillar davomida amalga oshirilishi mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi 316-sonli qaroriga asosan Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ham bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, viloyat hududidagi avtomobil yo'llari va ko'chalarda 2023 yilning yanvar oyida 129 ta yangi yo'l belgilari o'rnatildi. 95 dona yo'l belgilari yangi nur qaytaruvchi intensiv yo'l belgilariga almashtirildi. 16 dona yo'l belgilari qayta tiklandi. 6 ta chorraha va piyodalar o'tish joylarida svetofor qurilmalari o'rnatildi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining 3-chi sonli bayoni 2023 yil 17 yanvar kuni tasdiqlandi. Mazkur bayonning birinchi lavhasiga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar hamda viloyatlarning ayrim hududlaridagi transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 km etib belgilandi. Shu jumladan, Qashqadaryo viloyati markazi, Qarshi shahridagi Islom Karimov, Nasaf va Mustaqillik ko'chalarida transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 km etib belgilandi va bu boradagi ishlar bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Hozirgi vaqtda Qarshi shahar hamda viloyat hududidagi mavjud avtomobil yo'llarida yotiq yo'l chiziqlari qaytadan chizilib, piyodalar o'tish yo'laklari chiziqlari yangilandi. 4 ta sun'iy noteksiklar qurildi. Shu bilan birgalikda 2023 yilning 1-oyi davomida 4 ta yo'l transport hodisasi o'chog'i deb topilgan joylar aniqlanib, mazkur joylar yo'l transport hodisasi kelib chiqish sabablari o'rganilib, bartaraf etildi. Avtomobil yo'llarida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish va yo'llarni takomillashtirish yuzasidan yo'l idoralariga 7 ta, mahalliy hokimliklarga 2 ta hamda huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga 1 ta, jami 10 ta taqdimnomalar kiritildi. Kiritilgan taqdimnomalar ijrosini o'z vaqtida ta'minlamagan yo'l idoralari mansabdor shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147 va 196 moddalariga asosan 2 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining 3-chi sonli bayoni 2023 yil 17 yanvar kuni tasdiqlandi. Mazkur bayonning 1-chi lavhasiga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri hamda viloyatlarning ayrim hududlarida transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 km etib belgilandi. Jumladan, Qarshi shahridagi Islom Karimov, Nasaf, Mustaqillik ko'chalarida transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 km etib belgilandi. Mazkur bayon ijrosi yuzasidan tegishli belgilar bosqichma-bosqich o'rnatilmoqda. Bugungi kunda harakat ishtirokchilari yangi joriy qilingan tartibga amal qilib harakatlanishlari shart. Chunki birlamchi maqsad harakat ishtirokchilarini javobgarlikka tortish emas, balki avtomobil yo'llarida harakat tezligini kamaytirish orqali avtomobil yo'llarida inson o'limi bilan bog'liq holatlarni oldini olishdan iboratdir.